ustoz isrof surasidagi sen har kim o'z holicha amal qiluvur bas robbingiz kim to'g'ri yo'ldaligini yaxshi bilguvchidir deb ayt oyatini qanday tushunamiz o'z holicha amal qanday bo'ladi bismillah vassalotu vassallam ala bad bu oyatda alloh olloh va taolo aytadikiolloh taolo aytadiki ey muhammad sallallohu alayhi vasallam ayting ularga har bir odam o'zini shakliga ko'ra amal qiladi ya'ni shakilatii degani o'zini tabiatiga ko'ra o'zini niyatiga ko'ra bunda ibn abbos roziyallohu anhudan bu oyatni tavsirida uh, qotada va mujohid va boshqa aimmalar rivoyat qilishgan har bir odam o'zini tabiatiga ko'ra amal qiladi o'zini niyatiga ko'ra amal qiladi ya'ni deganiki har bir odam ichida o'zini yo'nalishi qanaqa bo'lsa nimani o'ziga mo'ljal qilib qo'ygan bo'lsa maqsad qilib o'shanga ko'ra amal qiladi masalan bir odam bir uh, aytaylik allohni rozichiligini agar o'ziga maqsad qilib qo'ygan bo'lsa uni qiladigan amallari o'shanga ko'ra bo'ladi bir odamni maqsadi boshqa narsa bo'layotgan bo'lsa uni qiladigan ishlari gapirayotgan gaplari hamma holati o'shanga qarab ketaveradi har bir odam o'zini niyatiga ko'ra o'zini tabiatiga ko'ra amal qiladi alloh taolo kim hidoyatda ekanligini yaxshi biladi ya'niki bu oyatni ma'nosi odamlarni qo'rqitish har bir odam amal qilaversin amal qilaveringlar sizlar ham amal qilaveringlar ey kofirlar va sizlar ham amal qilaveringlar ey mo'minlar alloh taolo o'zi bilib turibdi qilayotgan ishlaringni bu degani bu diniy erkinlik berildi har kim xohlagan ishini qilaverar ekan degani emas bu bu tahdid deyiladi ya'ni qo'rqitish vaq amal qilaveringlar alloh taolo sizlarni amallaringni ko'radi yoki boshqa oyatda alloh taolo aytadiki kofir bo'lgan kimsalarga ayting kafaru kofir bo'lgan kimsalarga ayting amal qilaveringlar amalakum alloh taolo sizlarni amallaringni ko'radi ya'ni bu deganiki boshqa oyatda aytilgani aytilingani xohlagan odam mo'min mu bo'lsin xohlagan odam kofir bo'lsin ya'ni bu degani uh, kofir bo'lgan odamlar kofir bo'laversin qilaver ko'rasan hali ko'rayotganingni bu oyat ham xuddi shunga o'xshaydi har bir odam o'zini niyatiga ko'ra amal qiladi alloh taolo kim nimani maqsad qilayotganligini yaxshi biladi ya'ni bu oyat nihoyatda muhim bir inson qalbini to'g'irlab qo'yadigan oyatlardan hisoblanadiki agarda sizni maqsadingiz allohni rozi qilishlik bo'layotgan bo'lsa qilayotgan ishlaringiz găbiret, gapirayotgan gaplaringiz hammasi o'shanga qarab bo'laveradi shuning uchun ham har bir odamni o'zini qilayotgan ishi tayyorgarligi boshqasi holati hammasi o'shanga qarab bo'ladi bir odam mansabga intilgan odam bo'layotgan bo'lsa o'sha mansabga yetish uchun bo'ladi hamma ishlari gapirayotgan <laughs> gaplari ham hatto kulishlari ham o'zini tutishlari ham ehson qilishlari ham o'shanga qarab o'sha yo'lga <laughs> qarab ketaveradi degani vallohu alam